Assalomu alaykum, qadrli futbol ishqibozlari. Karantinda kayfiyatlarni tushirmaymiz. Ansu Fati raqsga tushgan videosini ijtimoiy tarmoqlarga joyladi. Bugungi dasturimizda sizni bir qator qiziqarli yangiliklar kutib turibdi. Do'stlar, bugun siz mana bu o'ziga xos rebusni to'g'ri yetishingiz kerak. To'g'ri javobni izohi bilan kommentariyada qoldiring. Videomiz yoqsa like tugmasini bosing. Biz boshladik. Aubameyang Real qiziqib qolgan, lekin futbolchi Barselonaga o'tishi mumkin. Bu haqda France Football nashri xabar tarqatgan. Markaning yozishicha, Barsa Dembeleni 60 million euroga sotishga tayyor. Insigne Raiolaning taklifini rad etdi. U faoliyatini Napolida tugatmoqchi, deb yozadi Football Italia. Barcelona Kingsley Coman'ni o'z safiga qo'shib olmoqchi, ammo Bavariya uni sotishni rejalashtirayotgani yo'q, deb ma'lumot beradi Bild. Real Kanté, Sumare va Kamavingini kuzatmoqda. Lille futbolchisiga shuningdek Liverpool ham qiziqib qolgan. PSG ham Onanaga qiziqib qolgan. Oldinroq Ajax posponiga Barcelona va Chelsea'dan takliflar bor degan gap-so'zlar tarqalgandi, deb yozadi Goal nashri. Markaning yozishicha Real shu yil Hollandni, kelasi yil esa Mbappeni o'z safiga qo'shib olmoqchi. Mundo Deportivo'ning xabar berishicha, Barsa shu yozda Arturni sotmaydi. Shuningdek, klub Semedo bilan shartnomasini uzaytirishi aytilmoqda. Asl xabarlarga ko'ra, Yovich shu yozda Real'dan ketmaydi. Tuta Sport xabariga qaraganda, Gazin MU yoki Tottenhamga o'tishi mumkin. Rugani Zenitga o'tmaydi. Bu haqda Aleksandr Medvedev R-Sportga bergan intervyusida ma'lum qilgan. Turkmaniston chempionati 20-apreldan davom ettiriladi. UEFA Yevropa ligalarida mavsumni qachon davom ettirish yoki yakunlash bo'yicha hech qanday qaror yo'qligini ma'lum qildi. UEFA Yevropa klublari assotsiatsiyasi va Yevropa ligalari assotsiatsiyasi vakillaridan tuzilgan ishchi guruh taqvimining turli variantlarini o'rganib chiqmoqda. Hozircha mavsumning qachon davom ettirilishi yoki yakunlanish bo'yicha hech qanday qaror yo'q, deyiladi UEFA bayonotida. Avvalroq UEFA milliy chempionatlarning iyun-iyul oylarida o'tkazish, Yevrokuboklarning qolgan o'yinlarini esa avgustda muxlislarsiz o'tkazish haqida kelishib olishgan haqida xabarlar tarqalgan edi. Bu sizga yetkazmoqchi bo'lgan so'nggi yangiligimiz edi. Ijtimoiy tarmoqlardagi onsayt o'z sahifalarini kuzatib boring. Xayr, salomat bo'ling.